Assalomu alaykum. Sabah ovozliq asarlari kanaliga hoş geldiniz. Kanalımızda Qaynam örkişi, Çalı tekkan o'q, Manas daryosidan qaytish, Anjambay, Sarson ruh, Qanliq iz, Qanliq edir, Turma xotirlari mahbus ruhlar, tarixiy tazkira asar Ediqut o'g'lonlari Mo'ytilar jamiyati, G'ini Batur, Eli to'lqinlari qatorliq romanlar, Sabit Damolamning qisqacha tarjimali, Xo'janiyoz hojining ish faoliyatlari, shoir Toyir Talib bilan Ro'zi Saidning mushoirasi, Abdurim O'tkirning Tova deyman Tova nomli she'ri qatorliq asarlar bor. Asarlarimizni yoqtirib anglashingizni qarshi olamiz. Asarlarimizni boshqa to'plarga va do'stlarga tavsiya qilib qo'ying. Rahmat. Endi anglaydiganlar Şinjan Xalq Nashriyati 2000 yili 1-oyda nashr qilgan roman Eli to'lqinlari. Avtori Abdurahmon Qahar. 2 qism. 7-bob. Davomi. Qarang'u tush bilan hujum yana boshlandi. Bir necha soatgacha bir qadammi ilgirlash ko'rilmadi. Ko'rilayotgani jangchilarning safdan chiqayotganligila edi. Yerim kechidan halqagan mezgilda Nizomiddin qo'lidagi qizil qarindoshni xarita ustiga tashladi. U qismlarimizga o't echayotgan dushman tochkalariga qarshi hujum istirliklarini qo'yib bo'lgan edi. Uning chaqirishi bilan kirgan har qaysi qismlarning komandirlari Nizomiddinning chiroyining surlik tus olganligini, quyuq qoshlari tiklashib, ko'zlarining yonganligini ko'rishdi. U komandirlarga munolarni uqtirdi. Egizlikdagi butxona dushmanning birinchi darajalik jahil qo'rg'ini. U yoqdagi tugman, bu yoq do'qmushdagi generalni potay, dushmanning ikkinchi darajalik qo'rg'onlari. Bizning umumyuzlik g'alabini qo'lga keltirishimiz mushu jahil qo'rg'onlarni ilishimizga bog'liq. Uning qo'g'ishindek ig'ir so'zlari komandirlarning ustiga mushaqqatlik vazifalarni yuklamoqda edi. U so'zini tez davomlashtirdi. Atihit, Shehu xalqi hitni xushal-xuramlik bilan ozodlik nuri ostida o'tkazsin. Bugun oliy bosh qo'mondonimiz general-leytenant Isoqbek yo'lga chiqdi. U mu'ata mushu xushallikqa tantaniga ulgursin. Biz bilan Shehu xalqi bilan hit namozni billa o'qisin. Uning ovozi barg'ansiri jaranglab, jo'shqinlanib chiqmoqda va oldida tik turishgan komandirlarga g'alaba ishonch ato qilmoqda. 1-batalyon komandiri Anvar 50 kishilik qovul avtomatlardan tashkil qilingan zarbidorlar atirtin boshlab berib, butxonani kumpay-kum qiladi. Tayyorman, dedi Anvar qat'iylik bilan. Rot komandiri Yo'ldosh Goyit 20 jangovar jangchini boshlab berib, generalni potayni gum qiladi. Tayyorman, Yo'ldosh polkovnik. Vozvod komandiri Yo'ldosh Nadam 20 jangchini boshlab berib, tugmanni oladi. Tayyorman, Yo'ldosh. Xalqimiz nomidan aytamanki, nishonlangan o'rinlarni so'zsiz ilishinglar kerak. Zamrakchilarimiz amdi uzilmay otidi. Bugun hammamiz polik rahbarlari, shtab xizmatchilari, orqa saf xodimlari hujumga kiramiz. Qirilib berimiz qolsaqmi, tong otqucha Shexuni olganimiz olgan. Komandirlar yer osti gama uydan bir-birlab chiqib ketdi. Nizomiddinmi qo'liga avtomatini elib mangdi. Ko'zlarini parqirtib qolgan Aqilbek Yo'ldosh polkovnik debla qoldi. Qadamlarini cho'ng elib, gama ishkidan beshini engishtirib chiqqan Nizomiddin boshqalarning jinimi meningkiga o'xshash dedi-da, oldingi safga yurib ketdi. Aqilbekmi qurolini qo'lga elib, uning kaynidan mangdi. Zarbidorlar atratlari tezla saf bo'lib hujumga o'tdi. Goyitning generalni potayni partiltishga avatgan 3-qatimliq jangchilarimi qurbon bo'ldi. Uning seriq burutlari g'azabdan titrab ketdi. Ko'zlari yondi. Oxiri g'azabiga paylamay bir necha jangchini boshlab o'zi yer beg'irlab ketdi. Goyitning rotasiga kelib qo'shilgan Nizomiddin dushman potiyining o't tochkasiga avtomatidan o'q yog'dirmoqda. Ham etish to'shkining atrofiga etib to'pa tozutmoqda edi. Bu chog'da Goyitning ikki yinida 2-4 nafar jangchimi yer beg'irlab kelmoqda edi. Goyit yilondek to'lg'unib, tez yurib, potayga 30 metr chamsi qolganda yinicha yetib turib, granatni otdi. Shuning bilan birla vaqtda potaydan bir bomba uchib keldi. Goyitning granati potayning bir tarafini gumrib tushdi. Ammo dushman bombasi Goyitning yiniga tushib, uning paqalchiqining bo'ljum go'shni yulib ketdi. Jangchilar vaqirashdi. Generalni potay gumrildi.
jini chiqib ketdi. Lekin potaydan pilimot o'qlari qaqshab chiqyotdi. Alsirab azoblanib yotgan Gayit keynidagi ham o'ng yenidagi jangchilarga vaqirdi. Ot jini tumshug'iga kelib qoldi. Ular qo'lidagi bir qilib chigilgan 3 granatni kaynidan otdi. Dahshatli chang to'zon ko'tarilib ketdi. Nizomiddin hayajonlanib vaqirvatdi. Yaraysan Gayit, o'g'il, o'g'il. U o'rnidan chachrab turib buyruq qildi. Olg'a, olg'a! Uning qo'lidagi avtomat kuchlik silkinatdi. Jangchilar o'rnidan turib yugurishdi. Dahshatli urush sepining bir yiqi g'alaba shodligiga cho'milgan chog'da, ikkinchi yiqida tugmanga hujum qilinayotdi. Biroq texicha natija yo'q. Nodamning jangovar atriti ig'ir chiqimga uchrab, o'ng'ishsizlikdan bosh ko'tarolmay yotadi. Dushman barliq kuchini ishga salatdi. Jahillik bilan atatdi. 11 odamdan ayrilib qolgan nodamning xiyollari chigish kirib ketdi. Yuzlari purishgan va qaradigan polik komandirining buyrug'i xatarlik o'rlashlarda qurbon bo'lgan jangchilarning alamlik ovozlari uning quloq tubida jaranglaydi. U o'ylaydi. 9 jangchini boshlab biroqla yurish qilay. Biroq bu xatarlik chechilib siljeli. Hech bo'lmaganda birimiz bo'lsaqmo saqqilarmiz. U 9 jangchisini boshlab afat uruqi chechayotgan tugmanga qarab siljishga boshladi. Attiginay, tugman tarafdan bir bomba uchib chiqdi. U chaqmoq tizligida o'ylab ulgurdi. Hammamiz tugaydigan bo'ldik. Amini bir o'lim. U chachirib o'rnidan turdi-da, yetib kelgan bombani tutib oldi va yondirib atdi. Bomba tugmanning ustiga tushishga bir g'irishda qolgan chog'da portlab ketdi. Tugmanning usti gumurilib tushdi. Vurro! Vurro! Nadam 9 jangchisini boshlab jahil qo'rg'on tugmanning ichiga etilib kirdi. Qo'mondon qismining o'lmay qolgan 2 pilimotchisi bilan komandiri xuddi topining ostidan lo'mildab chiqqan choshqandek beshini ko'tardi. Sherdak etilib kirgan Abduqodir tapancha tutgan Niyozni to'nib qoldi. "Ha, Lianjang!" U Abduqodirni to'nib cho'chib ketdi. "Iflos xoin, aytqina, mushundaq yerda uchrashib qolishni o'ylamaganmiding?" "Men ozdim." U Abduqodirning oyg'igacha o'mlab beshini to'ban sangalatdi. Niyozning qo'zg'alonchilar sepidan yo'shirincha qechib ketib, qo'shin boshlab kelib, ulan buloqda Saitaxun qismini o'qqa tutganligi va uning kasofatidan 10 nafar sabdishining qurbon bo'lganligi Abduqodirning ko'z oldiga darhol keldi. "Qisos qushi qanotsizmikan? Ko'rdingmi bu yerga uchib kelganini? Bandichilik, bir qo'shiqqinimni tilay." Niyoz beshini ko'tarolmasimi, lekin ko'zining quyrug'ida Abduqodirning qo'liga qaraydi. Abduqodirning g'azablik ovozi jarangladi. "Sana jonning nima lozimi? Yana qanchalik odamning beshiga chiqishni o'ylayapsan? Xoin, g'ini uchun, Ahmad uchun, Namtul uchun." Uning qahri g'azbi avtomatdan go'yo o'q bo'lib chiqdi. 10 necha pay o'q Niyozning ko'kragini teshib o'tib ketdi. Tugmanning ilinishi dushmanning muhim strategiyalik o'rni bo'lgan Shexuga bir necha kundan beri hujum qilayotgan milliy qismlarning ikkinchi g'albisi edi. Ammo dushman texmo jahillashdi. Qonni qon bilan yuvishni o'ylasa kerak, yana vaqirishib hujumga chiqib keldi. Bu qitim alfazi yomon. Hammasi qirilib ketgucha erishadigandak qiladi. Ham hayva bilan chiqqan edi. Tanklari xuddi qarg'u iyiqdek bir u yoqqa, bir bu yoqqa tashlanib, hech nimaga parvo qilmay va hammani chaylib o'tadigandak keladi. Beroneviklari beqillardan o't chechib, xuddi ajdahodek alpazda keladi. Qo'mondon qismlari milliy qismlarni bir necha kundan beri obdan holsirdi. Amdi terpran qilyapmiz deb chiqqandu yoki muhim qo'rg'inini tatqizib qo'yganiga chidamay, jon ochiqida tipirlab pulanglab kelayotgandu. Nimalar bo'lsin, ularning ochiqchilikqa chiqishi jangchilarning kutganidek ish bo'ldi. Butun front bo'ylab Nizomiddinning buyrug'i ig'izdan ig'izga o'tib jarangladi. "Zambiraklar etilsin, tank qatorlar etilsin." Toplar dahshatlik partilmoqda. O'qlar to'xtovsiz etilmoqda. Pilimotlar sayrmoqda. Ana, tanklar irg'anlab, yiqillab kelmoqda. Zanjir tapanlari sharaqlamoqda. Ot, tanka atarlar etildi. Tankining birisi qaysib to'xtab qoldi. Yana ikkinchisi uni yondab kelayotgan Bironovikka o't tutashdi. Yolqin ko'tarildi. Xuddi zo'r ajda ig'iz burnidan o't chechayotgandek
yalqunlar türülüp osmonga uchmoqda edi. Jangchilarning tantana qiqas cho'qonlari ko'tarilib ketdi. Qolgan tankilari keyniga pirqirdi. Yana kuchlik cho'qonlar. Vurra! Vurra! Düşman chekindi. Biroq atakaga o'tkili bo'lmaydi. Jahil qo'rg'ondan qaqshab chiqayotgan o'qlar quloq mingni yeydi. O'rnidan turishqimi imkoniyat bermaydi. Anvar goh o'ngdan, goh soldan yer big'irlab boradi. Uning yuzlari qaradigan, is tutaklardan, yuzlaridan eqib tushayotgan terlarimi, tosh tilayotgan mangzidan tomchilayotgan qonlarimi qop-qora bo'lib ketgan. Gimnasturkaning yanglari titilib, qo'lining jaynikidanmi qon eqiyotgan edi. O'tkining o'ktisini, beshidagi shapkisini o'q uchirib ketdimi, nalarda qoldi. U bularning hech qaysini bilmaydi. Ammo pildab qolgan ko'zlari bilan naga qarashni, qayoqqa yuzlanishni yaxshi biladi. Pilimut to'shkini jimiq tura olsa, keynidan minglagan jangchilarning taqdirining nima bo'lganligini texmi yaxshi biladi. Qadamda bir sunaylab yetib qolgan jangchilari uchrayotidi. Ba'zilarining qo'lida quroli, yetishga ulgurolmagan granatlari shu peti turibdi. Uning ko'ngli shunchalik to'xtab qolganiki, xuddi dushmanga o'lim ato qiladigan qurollari ahamiyatsiz narsadek ko'rinadi. Jasadlar barg'ansiri ko'plab yo'liqmoqda. Manzilga borolmagan ulug' orzu istak egalarining jasadlari amdi oddiy holda uningga panohlanish quroli bo'lib xizmat qilmoqda. U dushman o'qlari bilan o'ynashayotgandek birdam u yoqqa, birdam bu yoqqa tashlanadi va ko'zini tutib beradigandek o't to'shkiga qaraydi. Kishi bir minut ichida nurg'un voqealarni o'ylab ulguradi. Ammo uning nurg'un minutlar ichida o'ylayotgani ashu ajal uruqlari chechiyotgan o't to'shkiga yetib berish. Boshlab ketib borgan jangchilari barg'ansiri ozlab ketib boradi. 50 nafar qovul jangchisidan aranla 13 qoldi va ular tarqaldi. Anvar butxonga yaqinlab berib bo'lgan edi. Ko'ziga butxonadan boshqa hech nima ko'rinmaydi. Butxona tuyiga berib sonsizlagan o'qlar chiqayotgan to'shikdan bir bog'lam qilib chigilgan 5 dona granatni tashlavetdi. Atrofni titritib, kuchlik portlash gumbang qilgan ovoz ko'tarildi. Shuning bilan tangla pilimut unimi biroqla o'chdi. Yuraklar do'lqinladi, ko'zlar yondi. Suvda yotgan jangchilar hayajon hislarini basolmay o'rnidan irg'ib turdida atakaga o'tdi. Yaqindan, yondin, yiroqlardan, taraf-tarafdan qiqas cho'qonlar xuddi guldur mamidek dahshatli jiranglashqa boshladi. Go'mindonchilar butun taqdirini bog'lagan butxonga jangchilar birining keynidan biri besib kirdi. Jinim akalar, biz musulmon. Butxona ichida bar yo'qi Go'mindonning 6 nafar pilimotchilar qolgan. Ular jinini qo'ydigan yer topolmay, ana shundoq yolvormoqda edi. Senlar musulmonmi? Dedi Jamoliddin butun g'azabini to'kib. Senlar o'z xalqiga miltiq atgan, xalq inqilobiga zahar chachqan vahshiylar, qanchalik qarindishimizning qinini to'kishding? Aytisha, Xudo haqqi. Mushularning atgan pilimot o'qlaridan qancha yuzlagan jangchilar o'lgandi. Ashu yolvorayotganlar yelala butxonga birinchi bo'lib besib kirguchilarni atgan edi. Shu dahshatlik manzaralar jangchilarning ko'z oldida turibdi. Senlarga o'q zoya edi. Xayr, shu so'z bilan tangla bir necha jangchining avtomatlari taraslab etildi. Butxonaning oldida polik komandiri Nizomiddin ham bir necha jangchi qayg'uli holda o'ra turishadi. Nodam, Jamoliddin, Arash, varisjonlarimi bu yerga kelishdi va vaqirvatdi. Anvarka! Ah, qadrdon komandir! Hayot bilan manguga xo'shlashgan Anvar yiliqi pilimot to'shkining tuvanida qiyisib yotadi. Avtomat qo'lidan ajramagan. Potayning gumurlib tushgan kesaklari uni belgicha bosgan. G'azabli ko'zlari ochiq peti qetib qolgan edi. Hammaning beshi tushdi. O'pkisi o'rilib, echinish alam bilan to'lg'andi. Rayhon uning beshini avaylab tiziga oldi va barmoqi bilan uning qopqini asta bosdi. Lekin ko'zlari yumilmadi. U xuddi o'rnidan chachrab turib ketadigandek qiladi. Nizomiddinning ko'zidan urushga qatnashayotgan bir yildan beri tunji qitim yosh tamdi. Dunyoda o'lish, yo'qolish bo'lib turdi. Lekin o'limning sabablari o'xshamaydi. Shunga o'likka qarab turg'uchilarda qo'zg'algan his tuyg'umu bir xil bo'lmaydi.
Polik komandiridan tartib oddiy jangchigacha Anvarning jonsiz gavdasiga qarab turg'uvchilar qayg'uryotidi, ichiniyotidi. Uningga kelgan ajalga nafratlaniyotidi. Uning qandoq yashaganligi, kurashganligini o'ylayotidi. Nizamiddin qaysi o'limning beshida shundoq uzun turib qolgan? Ey rahimsiz ajal, kimlarning beshiga chiqding deb pichirlaydi u. Sen beshiga chiqsang, bizda xushal bo'lgan odamlar ozmidi? Bizning qayg'ularimiz, azoblarimizni oz deb o'yladingmi? Anvar, tangsiz jamiyatni va uni g'o'latishni eng baldur tushungan o'quvchim. Men seni o'zimni bilgandek bilatdim. Maxfiy xizmatda hushyor eding. Nodonlarni tarbiyalash, o'yg'itishda chivar eding. Jang, kurashda qaysar, farosatli komandir eding. Sana va'da bermanki, sana va sana o'xshaganlarga bemahal kelayotgan, kelgan rahimsiz ajalni tüp yiltizdan qo'mirvatmagicha qolganlarimizga hayotlik yo'q, yaxshilik yo'q. Ammo Nadamning ko'z yoshlari ustozi, komandirga bo'lgan ichinish, muhabbati, hurmati to'xtamay to'kilmoqda edi. Uning xiyollari texmo ichinishliq. Sening putingga kirgan tikan, mening ko'zimga kirsa, sana tekkan o'q, menga tegsa bo'lmasmidi? Men ketsam, oddiy bir jangchi ketaman. Sen ketding, 5-600 jangchining komandiri, yetakchisi ketdi. Onamning, oilamning qayg'usi, azobi atrofida tamtilab, oylanib yurgan meni, xalqning, vatanimning qayg'usini qiladigan holga keltirgan sen emasmiding? Qo'limga qurol tutqizgan va mushu qurol onaning millionlagan jafokash xalqimizning g'amini qiladi, orzusini qondiradi, bizni boshqalarning qopqiga qarab yashashdan ozod qiladi demaganmiding? Dal sen degandek yangicha dunyoni ko'ryotdik-ku. Mehribon o'qituvchim, qadrdon komandirim, seni otqanlarga xuddi tulkini ilishga etilgan burkitdek etilaman. Ana, komandirning beshini tiziga qo'ygan Rayhanning ko'z yoshlari uning yuziga temib tushmoqda. Qayg'uning, dahshatlik yo'qotishning azobidan yuragi mujilgan hissiyotli qiz uning qabrisiga guldasta qo'yishni, kelgusi avlodlarmo xuddi uning qinidek qip-qizil guldastlarni qo'ydiganligini aranla o'ylay. Qiz uning ko'ksidagi ordenlarni selidi. Mayda yanchuqidan 2 parcha xat oldi. Xatning biri: qadrlik Anvar, dunyoda mening sizdan boshqa hech nimam yo'q. Siz mening hayotim, boyliqim deb yozilgan O'rilqaning xati edi. Yana biri Anvarning: g'albilik kunlar bayramida oldingizga g'olib komandir bo'lib boraman. Sizni quchoqlayman. Ko'z yoshlaringizni mangu quritaman deb O'rilqaga yozgan xati edi. Bu qayg'uliq yerga istutakdan yuzlari qaradab, tishlarla parqirab qolgan, yirtilgan gimnasturka, galapa shimlarida qon dog'lari qatqan, ochliq, harg'inligi amdila bilingan jangchilar yig'ilishga boshladi. Batalyon komandiri Anvarning va necha yuzlagan komandir jangchilarning qini bekor ketmadi, dedi polik komandiri xuddi bo'randa gurkirab so'zlab. Jahil qurg'on ilindi, dushmanning bili o'shdoldi. Amdiki janglarimiz mard komandir, shonli qurbon Anvar uchun Anvarning nomi bilan boshlansin. Davomi bor.